Yo'q, ochilmaydi, hali bor tug'ishingizga. Jonim, yotishini ko'rdinglarmi? 3 kilo 900lik bolajonimni. Mana, jonim, hozir sizlarga boshqa videolarni ko'rsataman. Ha. Mana bu jonisi bilan nevarasi ham o'tiribdilar. Ho'p, bu jonisi, sizlarga hozir bitta Mukarram opamni maqtab qo'yaman. Xullas kalom, bizani bu jonisini o'zlarini qizlari hozir kelinlarini olib kelganlarda, o'zlarini qizlari kelgan ekanlarda. Mukarram opamlarga kelishdan oldin hech kim shu sababini topolmagan ekanlar. Qon ketgan, homilador emas, ko'p qon ketish bilan. И shuni Mukarram opam sababini точь-в-точь topib beribdilar. Qon to'xtadimi? Yo'q, operatsiya qildirdik. Operatsiya qilish kerak edimi, Mukarram opam aytdilarmi? Ha.